Endi shu o'rinda bir narsaga e'tibor berishimiz kerak, hurmatli muxlislar, bugungi kunda xavfsizlik masalasi. Biz qay darajada xavfsizmiz? Tinch, osuda va bemalol orom olishimiz uchun bilasiz qancha insonlar tuni bilan mehnat qilishadi. Biz esa bemalol hech qanday o'ylovlarsiz yashayveramiz. Bu zo'r, bu yaxshi. Chunki aynan dunyo bo'yicha reyting bor, xavfsizlik ko'rsatkichi bo'yicha O'zbekiston ham yuqori o'rinlarda turadi. Ya'ni o'z fuqarolariga xavfsizlikni yaxshi ta'minlab berish ko'rsatkichi bo'yicha. Shuningdek yana bir axborotga ko'zim tushdi, O'g'layxon. Bugun respublikamizdagi 11 ming, ya'ni 11 million 700 ming xonadonda qo'riqlash uskunalari o'rnatilgan bo'lib, bu miqdor umumiy qamrab olish bo'yicha 0.97% ni tashkil etar ekan, to'g'rirog'i 1% ga ham yetmas ekan. Ya'ni mana shuncha xonadonlarda, ya'ni kuzatuv kameralari o'rnatilgan, boshqa narsalar o'rnatilgan, ya'ni atrofni kuzatib turadi va xavfsizligini ta'minlab boradi. Bugun mamlakatimizda xavfsiz xonadon konsepsiyasi ishlab chiqilgan. Ushbu konsepsiya doirasida bugun ichki ishlar boshqarmasi uning tuman shahar bo'limlarida keng qamrovli ishlar amalga oshirilyapti. Ayni mavzuda suhbatlashish uchun bugun studiyamizga mehmon taklif etganmiz. Muzrabot tuman ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquq buzarliklar profilaktikasi bo'limi, voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixologlari kapitan G'ayrat Mirzayev hamda leytenant Shahboz Ashurovlar. Xush kelibsiz. Shahboz, dastavval to'xtalib o'taylik, xavfsiz xonadon konsepsiyasi va uning doirasida o'tkazilayotgan tadbirlar. Mazmun mohiyati nimadan iborat va nimaga katta e'tibor qaratiladi? Avvalambor assalomu alaykum. Mana yuqorida to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, o'sha mamlakatimizda hozirgi kunda xavfsiz xonadon tadbiri, o'sha mamlakat fuqarolarini, xonadonlarni o'sha xavfsizligini ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlarni keng ko'lamli amalga oshirish bo'yicha bizda ham o'sha ichki ishlar tizimida xavfsiz xonadon tadbiri ketmoqda. Ushbu tadbirda biz mahallalarda, ya'ni o'sha Muzrabot tumanida mavjud 37 ta mahallani barchasida hududiy profilaktika inspektorlari hamda biriktirilgan inspektor psixologlar va boshqa sohaviy xizmat xodimlari bilan birgalikda hamkorlikda har bir xonadonni o'sha belgilangan toifalarga ajratilgan holatda, ya'ni har bir toifaga kiruvchi oilalarni, xonadonni voyaga yetmagan farzandlarni bugungi kundagi ahvoli, ularni nima bilan shug'ullanayotganligi, maktabdan bo'sh vaqtlarida ularni qanday vaqtini mazmunli o'tkazayotganligi bo'yicha suhbatlar olib borib, profilaktik suhbatlar natijasida ularni o'sha onlayn platformaga, ya'ni o'sha onlayn jadvallarni shakllantirib, ularga biz o'zimizga kerakli bo'lgan o'sha ma'lumotlarni, tavsiyalarni berib, profilaktik tushunchalar berib kelmoqdamiz. Demak, xavfsiz xonadon nafaqat xonadonni xavfsizligi, balki unda yashayotgan insonlarni xavfsizligi, mahalla va shaharning xavfsizligiga ham xizmat qiladi, to'g'rimi? Albatta. Demak, profilaktik suhbatlar asosan toifalar deb so'z ochdingiz-da, profilaktik suhbatlar qanday toifalarga ajratilgan holda olib boriladi? Profilaktik suhbatlar o'sha ota-onasi, ham otasi, ham onasi uzoq muddatga chet elga ishlash uchun ketganlar, ularni o'sha farzandlarini vasiylik, homiylik huquqiy hujjatlari bilan ota-onalariga, bobo-momalariga, ya'ni o'sha o'zini yaqin qarindoshlariga topshirib ketgan holat bo'ladigan bo'lsa ham, ularni voyaga yetmagan farzandlar bilan hozirgi kunda qanaqa ishlar olib borilayotganligi, har birini alohida tizimli ishlar amalga oshiryapmiz. Bundan tashqari o'sha yana boshqa toifalarimiz ham bor, o'sha ichki ishlar ro'yxatida turuvchi boshqa toifalardagi shaxslarni ham xonadonlariga aynan uyiga kirib o'zini yashash sharoitini o'rganmoqdamiz. Albatta, ushbu tadbirlar, ushbu suhbatlar, ushbu uchrashuvlar voyaga yetmaganlar orasida jinoyatchilikni keskin kamayishiga hissa qo'sha olyaptimi? Albatta, o'sha siz aytib o'tganingizdek, o'zimizda ham asosiy maqsadimiz shu, har bir xonadonga kirib, u yerdagi ko'rsatkichlarni, u yerdagi o'sha o'rganayotgan natijasida biz o'rganyapmizki, huquqbuzarliklarning soni kamayib, jinoyatchilikning oldi olinayotganligi yaqqol namoyon bo'lmoqda. Albatta. Va ushbu tadbirlar doirasida O'g'layxon, bugun jamoat tarbiyachilari ham maydonga chiqdi. Xo'p, jamoat tarbiyachisi o'z nomi bilan butun harakatlanayotgan jamoadagi insonlar, umuman mahalla-ko'y, qo'ni-qo'shni va shahardagi barcha, tumandagi barcha jarayonlarda o'zini o'rnak qilib ko'rsatadigan, to'g'rimi? G'ayrat aka, kelish vaqti ham to'xtalsa. O'sha faoliyati qay tarzda bugun o'z samarasini bermoqda? Avvalambor assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 3-iyundagi qaroriga asosan voyaga yetmagan shaxslarga jamoat tarbiyachilarini tayinlash to'g'risida qaror qabul qilindi. Ushbu qarorga muvofiq huquqbuzarlik sodir etgan yoki huquqbuzarlik sodir etishga moyil bo'lgan shaxslarimiz bor. O'sha voyaga yetmagan shaxslarimizni
to'g'ri yo'lga solish maqsadida, ya'ni jinoyatchilikni oldini olish maqsadida o'sha mahallalarda faol, ya'ni 30 yoshdan oshgan, shu bevosita bolalar bilan kamida 2 yil ishlagan, amaliy stajiga ega bo'lgan fuqarolar tanlab olinadi. Hamda komissiya har bir shahar tumanlarda tashkil etilgan bolalar bilan ishlash komissiyalari bor hokimliklarda. O'shalar bilan hamkorlikda mahalla raislari ularning ota-onalari bilan birgalikda o'sha nomzodlar tanlab olinadi va ularning roziligi asosida tarbiyachilar tayinlanadi. Ushbu tarbiyachilarning asosiy maqsadi shu voyaga yetmaganini ota-onasidan tashqari yanada nazorat qilish, ya'ni ko'cha-kuyda yurganida, maktabda uni bir to'garaklarga olib borish, yana qo'shimcha darslarga olib borish, uni agar bir noto'g'ri yo'ldan ketayotgan bo'lsa, unga qo'shimcha ravishda yana o'z maslahatlarini berib, uni to'g'ri yo'lga boshlash. Ya'ni buni hammasi ota-onalar qanday qabul qilishyapti? Ota-onalar bunga albatta rozi, chunki farzandlari ko'p bilamizki, hozir ota-onalar ishli, o'sha ish bilan bo'lib qolib, farzand tarbiyasiga endi ma'lum darajada e'tibor bermayapti, vaqt ajrata olmay qolgan. Agar jamoatchilik bilan birga ishlasak, albatta buni yengib chiqamiz. Bunga kuchimiz ham aql mehnatimiz ham yetadi. G'ayrat aka, masalan, ko'pchilik o'ylashi mumkin-da, masalan, jamoatchilik bilan ishlayapti meni farzandim. Qandaydir ro'yxatlarga tushib qolishi mumkin, ertaga kelajagiga salbiy ta'sir ko'rsatsa-chi degan bir o'y-fikrlar ham bo'lishi mumkin-da ota-onalarda. Bu hamkorlik, bu birgalikdagi harakat oxiri nima bilan yakunlanishi uchun xizmat olib borilyapti? Hamma harakatlarimiz shu voyaga yetmaganlarni jinoyatchilikni oldini olish va ularni to'g'ri yo'lga qaytarish, jamiyatda o'z o'rnini topish uchun yordam qilishga qaratilgan. Hech qanday ro'yxatlarga olinmaydi. Yo'q, bu shu 3 oyga tayinlanadi jamoatchilik tarbiyachilar. Agarda 3 oy ichida tuzalish yo'liga kirib, o'z o'rnida shu o'qishiga o'z vaqtida borib, hech qanaqa bir huquqbuzarlik qilishga moyil bo'lmay, uni tarbiyasida o'zgarish bo'lgandan keyin boyagi jamoat tarbiyachisining xulosasi bilan u anadan chiqadi. Ro'yxatdan chiqadi. Shu bilan u yana o'z yo'lida davom etadi. Aksincha, agar 3 oylik unga kamlik qiladigan bo'lsa, jamoatchilik tarbiyachisining xulosasi bilan yana 3 oyga uzaytiriladi. Asosan bugun ro'yxat shakllantirilayotganda ro'yxat ko'proq qaysi toifadagi yoshlarni qamrab olyapsizlar? Masalan, maktabdagi yoshlarmi yoki mahallada hali bandligi ta'minlanmagan yoshlarmi? Shaxta ham to'xtalib o'tsak, uni har bir mana inspektor psixologlar bor, mahallalarga biriktirilgan profilaktik inspektor va mahalla bilan hamkorlikda shu xonadonboy bo'yicha ishlab kirganda umuman huquqbuzarlik qilishga sodir etishga moyil bo'lgan barcha yoshlar, umuman u maktab yoshlagimi yoki 30 yoshga to'lmagan yoshlarmi, uni farqi yo'q, har birini asosan biz voyaga yetmaganlar, bu jamoat tarbiyachilari asosan voyaga yetmaganlarga anaqa tayinlanadi. I ko'proq nima desam ekan, mana tungi vaqtlarda hozir hamkasb aytgandek, ota-onalar uzoq muddatga ketib, tungi vaqtlarda qarovsiz va nazoratsiz qoladigan bolalarga nisbatan ko'proq ularni jinoyat qilishini oldini olish maqsadida tayinlanib. Tushunarli. Shahboz, shu o'rinda yana bir savolga oydinlik kiritsak, ota-onalar bevosita o'zi hamkorlik qilsa bo'ladimi? Sizlarga murojaat qilsa bo'ladimi? Masalan, meni farzandimni oling ro'yxatga yoki mening farzandimga ajrating tarbiyachi yoki mening farzandim shunaqa nimaga moyil, muhtoj degan bir fikrlarni aytsa bo'ladimi? Albatta, qanday qilib bog'lansa bo'ladi? Albatta, shu o'rinda siz to'g'ri aytyapsiz. Ota-onalar shunday holatdan bo'ldi, biz o'rganish davomida o'sha mahallalarda borib, tungi vaqtda o'tkazilayotgan reyd tadbirlarimizda, o'sha xavfsizlik bo'yicha tadbirlar o'tkazayotganimizda shunday ota-onalar ham chiqdiki, farzandim meni aytganini qilmayapti uje. Hozirdan turib meni aytganini umuman menga bo'ysunmayapti. Yoshlik davrida, xuddi o'sha davrda meni aytganini qilmayapti. Sizlar shuni menga to'g'ri yo'lga solib berishga bir amaliy yordam ko'rsatdingizlar deb o'zlari kerak bo'lsa kerakli hujjatlarni hammasini o'zlari taqdim etib, o'zlari bizga shu familiyasini beryapti va biz u bilan hech qanaqangi o'sha ortiqcha bo'y aytganingizdek ro'yxatlarga olish yo boshqa nima emas, har birini qonuniy tartibda, qonuniy o'sha ko'rib ro'yxatga olib, u bilan ishlayapmiz alohida. Demak, ota-onalar bilan birgalikda hamkorlik aloqalari ham yo'lga qo'yilgan. Rahmat javoblar uchun. Bugun Surxondaryo viloyatining barcha tumanlarida, shaharlarida aynan shu jarayon ketyapti. Xavfsiz xonadon konsepsiyasi doirasidagi tadbirlar. Albatta, bugun farzandining taqdiriga, uning xatti-harakatlariga, kelajagiga befarq bo'lmagan insonlar hozirdanoq
harakat qilish kerak va to'g'ri yo'lga tushirib olish uchun qaysidir jamoatchilik tashkilotining ko'magi kerak bo'lsa, ular bilan bevosita hamkorlik qilishi lozim bo'ladi va bugun ichki ishlar boshqarmasi uning tuman bo'limlari ham bu jarayonlar, ya'ni ertamiz egalarining taqdiriga befarq emas ekanliklarini ko'rsatyaptilar. Rahmat bugungi tashrif va javoblar uchun. Sizlarni kuzatib qo'yamiz. Kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat.